Mana eng yomon o'tolmaydi degan joyimiz. Mana chayonlar, KAMAZlar ishlayapti. Mana shu ahvolga kelyapti mana. Mana men qirradan, kamar belidan o'taman. Mana chayonni turishini qaranglar, chayonni. Mana. Mana shu kamarni beliniki yo'l. Yo'lni mana tagidan o'tkazyapti. Zarmas xalqi, buni ko'rib qo'y. Mana. Mana ana bu ahvolga ketyapti mana daryodan nasib bo'lsa Sharsharaga. Mana ko'rdilaring, mana ahvol, mana. Mana men kamarni ustidan turib olaman. Ertaga mana bu daryo kamar tuviga o'tadi, bu tomon mana shunday yo'l bo'lib ayla mana u Qiziltomlik o'g'ayinlar ot egarini uzatgan toshga keladi ertaga, Xudo xohlasa. Ikkita chayon, mana ikkita moshin, bir preslagich ishlayapti. Mana o'g'ayinlarni toshi mana shu yerga kelsa Sharsharaga. Nogat. Mana eshaklar ham qutuladi mana shu yerdan yurishdan. Eslab qolasizlar, man toshlaringni esdalikka olib qo'yganman. Mana qaranglar, yo'l shaylar. Daryoni qisqartirib, kamarni tagidan o'tib kelyapti. Mana. Mana bu Qiziltom o'g'ayinlarni toshi. Tosh tagidan o'taman men. Mana. Ana keyin Sharshara Giryon.